Selamun Aleyküm kanalımız Azalar YouTube tomoşa verileri. Bugün videomuzda bana Samarkand'da zakasımız boşladık. Bana süpermoş abolarımız geldi. Bana 1 kilogram bir kiliğimiz girmeniz gibi cüceyim yakışı sıfatı. Bunu versenle koklayan abo güçü götürüyor. Azla bana abolarımız iki de kona gelip geldi. Hazır kichkina xonamizdan boshladik. Kraskat yagalar bo'lgan hammas. Bu supermoshchi rossiyskiy aboy 280 mingdan olingan. Narigi xonamiz 295 mingdan. Bitta firma faqat farq qilar salgina ozroq qimmat kelganiga o'shaning uchun o'sha evaziga 10-15 ming farq qiladi, lekin sifat juda ham a'lo darajada, gullari boshqacha. Endi o'sha bosilishi, anonsi, shakllari boshqacha. Supermosh abo rossiyskiyni juda ham sifati yaxshi, mana boshladik hozir. Mana aboylarimiz 1.6 ga 10 metr, ya'ni 10 kvadrat bo'ladi. Bizni xonamiz 270 dan baland. 3 ta palatda chiqadi gul terilgani uchun. 4 ta chiqmaydi, sababi gulli bo'ladi. Agar gulsiz bo'ladigan bo'lsa shunaqaga ham 230lik qirli xona kerak bo'ladi. Bu 270 dan baland, 275lar atrofida bo'ladi. 10 metr bo'lganiga 2.5 dan to'g'ri keladi. Shuning uchun shunday evaziga bundan 3 ta chiqadi. Ozroq kusay qoladi, mana eshiklar tepasiga ishlatamiz. Azizlar, aboylarimiz 55-60 atrofida bo'lyapti. Tag qismi bilan rotni surtib tekislab, burchaklarni chiqarib ugonli qo'ydik, barchasini taxlash aboyi ugonligi bilan yopishtirib beramiz. 60 mm kvadrat bo'ladi. Kvadrat katta bo'lsa kelishamiz, 100 dan ko'p bo'lsa 200, 150, 180 atrofida bo'ladigan bo'lsa kelishtiriladi. Ushbu zakazimiz Samarqand shahrining sentrida Motret City domlarida bizga mana shu yer. Chiroyli qurilgan 16, 14, 9, 7 etajlik. Hozir 3 ta xonamiz bo'ldi. Kelgan paytimizda 2 ta edi. Koridorda ham aboy keladi. Ertindan adnatonni gulsiz bo'ladi. Ko'rsatamiz. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. To'rilon olindi shu xona. 36 kvadratdan kattaroq xonamiz. 280 mingdan olingan. Kiloylarimiz 150-180 atrofida 1 kilosi bo'ladi. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. Kanalda yo'qmasangiz obuna bo'lib qo'ying, like etsangiz chiqib qolsin, fikrlarni kutamiz. Hammaga rahmat. Azizlar, biz ish jarayonini boshladik. Mana shu burchakdan boshlaymiz. Lazer qo'yib. Lazerimiz ham bor. Kerakli instrumentlar bilan, hammasi kerak bilan. Mana bular yechib olib, aboyga yopishtirib keyin qo'yiladi. Pelentchilar kelgan. Narx xonamiz laminat qilamiz, uni ham ko'rsatamiz. Aboyga tayyor bo'lgan xonamiz 590 ga 270lik. Bu 390 ga 270lik xonamiz. 275 balandlik. Patologimiz 300 mingdan bo'ldi, rotmin shpaklovka kraska. Tiyagasi ichiga bo'lgan. Hammaga rahmat, bizni kuzatib boringlar. Do'stlarga ulashib, foydalanib bo'lsa xursand bo'lamiz. Zakazimiz Samarqand shahrida. Zakaz qabul qilamiz, MDF aboy murojaat qilaverasizlar. 55-60 ming atrofida qilyapmiz kvadratini. Hammaga rahmat, telefon raqam qo'yamiz, WhatsApp, Telegram bilan aloqaga chiqib olasizlar.